Tiling choyshabida to'ng'iz dumali. Chayonlar bolalab yotgan so'qirlar, hatto tanimagan odamiga ham o'zidek burqsigan g'iybat to'qirlar. Kasbi shu, hunari, ermagi ham shu, so'lagi sachragan yerin chiritar. Afti basharasi tuppa tuzugu, har so'zi joningga og'riq kiritar. Ikkala kaftiga tuflab, ishqalab, so'zdan xanjar yonar sizga suqqani. Tunlar og'zin ochib uxlaganida ilonlar keladi zahar yiqqani. Do'stni yov qiladi, jigarlarni yot, kurashsiz yengadi, so'yar bepichoq. Shu maraz istasa 5 daqiqada gunohsiz ayollar bo'lar 3 taloq. Bir uyni to'zg'itib to'lmaydi ko'ngil, yana bir sho'rlikdan yasaydi nishon. Tanning jarohati bitar kun kelib, qalbning yaralari bitmas hech qachon. Ey g'iybatning quli, shaytonga sherik, tinmay o'lik go'shtin chaynaysan nechun? Bilsang, bilsang, do'zaxdagi hamma fosiqlar seni tillaringdan osmoqlik uchun.